Televizorda izlemek için kanalımıza mutlak abone olun. Cinemedia. Nimaga ovqatlarni yemadingiz? Bir o'zing bo'lganingdan keyin ovqatim o'tmas ekan. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz, dada. Buni bilasan-ku, zeriksa shunaqa qitmirlik qiladi. Alamim nolaman baribir. Qo'lingdan kelganini qil, turq sovuq. Nodir opani muhokama qilishni bilasizlar. Sen nega meni qizimga qiziqib qolding? Endi qizing sendan tarbiyani o'rganadimi deyman-da. Uni men emas, davlat tarbiyalayapti. Nechta odamga kasalingizni yuqtirib kelyapsiz? Meni kim deb o'ylayapsiz? Militsiyaga xabar beraman deb turgandim. Menga shu kasallikni yuqtirgan insondan o'chim olib keldim. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Mana kechgacha qolgan hujjatlarni ham hammasini to'g'rilab qo'ygan. Xo'p bo'ladi. Tushundingizmi? Xo'p bo'ladi. Boring. Mana boy. Rahmat. Choydan bersam bo'ladi. Yana boshlayapsizmi choyni? Kompaniyani quritib ketdi-da. Shunaqa. Agarda vaqtida ushlab qolmaganimizda hozir bankrot bo'lgan bo'lardik. Voy, shuncha pulni o'marganini bilmaganmisiz? Chunki men unga ishongan edim. Nosirboy, bu hayotda odamlarga juda oshiqcham ishonish kerak emas ekan. Mana shu ishonchim meni o'z boshimga balolarni olib keldi. Ha, u ayol juda ham ustasparang ekan. Hamma ishni xamirdan qil sug'urgandek bajardi-ya. Yana bir o'zi. Bilasizmi, men bunaqalarni faqat xorij filmlarida ko'rganman. Bunaqa voqealar faqat kinoda bo'ladi deb o'ylar ekanman. Ha, hayotda ham mana bo'lar ekan-ku, boshimizdan o'tdi. Voy, hammasi ham siz uchun manzura emas-da boy. 30 yil xizmatingizni qilib hech vaqosi qolib ketdi. Men qara, o'sha manzurayamchi juda farishta emas. O'zingiz uni shu holatga solgansiz. Ayolning ichida shayton bilan farishta yashar ekan. Siz nimani boqsangiz, o'sha kuchayib borar ekan. Siz manzurada shaytonni boqqansiz. Unga qanaqa munosabatda bo'lgan bo'lsangiz, shunaqa qaytib kelgan. Men qarang, hurmatli professor, bu gaplarni qaysi kitobda o'qigansiz? Hayot kitobida o'qidim. O'z sizgacha ertakchi bobo deb nom qo'ysam bo'lar ekan. O'zi har bir ertakning zaminida bir ibrat bo'ladi, boy. Shu yoshligimdachi menga. Ming afsuski, hech kim menga ertak aytib bermagan. Shunaqa. Sizga faqat pul topishni o'rgatishganmi? Shunaqa. Puling ko'p bo'lsa, hayotda xor bo'lmaysan deyishgan. To'g'ri aytasiz. Yuring. Hozir. Mana bo'ldi. Ana, tuzaldi. Ana. Ana bo'ldi. Hormanglar. Ana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha. O'zing yaxshi keldingmi? Yaxshi. Qani? Veligin tayyor bo'ldi. Ana endi bemalol uch. Rahmat. Ehtiyot qilgin. Ehtiyot bo'linglar. Xo'p bo'ladi. Dadasi, suyunchi bering. Tinchlikmi? Mukofot pulini oldingmi? Yo'q, Ha? meni bosh shifokor qilishdi. Bugun vazirlikdan Jo'rabek Jo'raqulovichni shaxsan o'zlari kelib tabriklab ketdilar. Hammani yig'ib buyruqni e'lon qildilar. Zo'r-ku onasi. Tabriklayman. Shuncha yillik mehnatlaringning mahsuli bu.
Rahmat dadasi. Siz yonimda bo'lmaganingizda men bunaqa muvaffaqiyatlarga erishmasdim. Sen ham oilani, ham ishni eplading. O'zim ham hayronman. Nahotki men deb hamma xursand bo'ldi. Faqat Nima faqat? Nodir opa xafa bo'lib qolganday tuyuldilar. Endi 25 yil bir joyda ishlagan ayolga alam qiladi-da. Ha, Mayli, o'ylama. U o'ziga kelib qoladi. Ey, bugun bo'lmasam bayram qilar ekanmiz-da, ha? kechagi Ilyosni tug'ilgan kunini bugun nishonlaymizmi? Ha-da. Bo'ldi. Bolalar, kiyininglar. Kafega boramiz. Bo'la qolinglar. Qani tez, bo'la qolinglar. boramiz. Unda men ham tayyorgarligimni ko'ra qolay. Ha, bora qol. Ha, meni ham kiyimlarimni tayyorlab tur. Tayyor. Barakalla. Ishqilib Jahongir Manzurani uyini topolsin-da. Undan kechirim so'ramasam bo'lmaydi. Kechirmayman degan bilan baribir kechiraman. Nasrboyga uni ko'rgim kelmayapti deb aytganim bilan baribir negadir ko'nglim joyiga tushmaydi. Baribir kechirim so'rashim kerak. Bo'lmasa ko'nglim to'lmaydi. Eshitaman. Manzuraning uyini topdim. Ha? Kim bilan yashayotgan ekan? Onasi bilan yaqinda qaytib ketdi. Men qochib ketgan bo'lsa kerak deb o'yladim. Qaytadi. Qaytmay, haqqa ham borardi. Mozori shu yerda bo'lgan odam baribir vataniga qaytadi. Mashinani tayyorlayveraymi? Boramizmi? Ha, tayyorla. Boramiz. Ha boy, ishqilib janjalga ketmayapsizmi? Ketmayapmizmi deng? O'zi aslida-chi, siz menga javobgarsiz. O'zi menga qolsa-chi, u ayolni umuman ko'rgim kelmayapti. Boy, kibrni yenging endi. Shayton ham kibrga ketayotib tavqlanatga uchragan. Ko'nglimizdan men kimman degan so'z o'tdimi? Albatta bu kibr oralagan bo'ladi. Ha, bu so'z mendan ko'p o'tadi. Demak, kibrni yenging, boy. Kibrni yengmaguningizcha iymoningiz butib bo'lmaydi, boy. Qilgan ehsonlaringiz ham savob bo'lmaydi. Riyoga kirib qoladi. Bo'ldi. Yana bir pas tursam, mulla qilib qo'yasiz hozir. Ha, nima qildi mulla bo'lsangiz? Allaqachon naryoqni o'ylaydigan vaqtingiz kelgan, boy. Bo'ldi qiling endi. Ey nuqulchi, meni qo'rqitasiz. Hali ko'rasiz, xudo xolasa-chi, 130 ga kiraman. Ha? Undan ko'ra boring tayyorgarlik ko'ring. Boring, borib kelamiz. Hop. Hali yo'li bo'lish yo'q. Rahmat. Xo'sh, nimalarni bilasan, gapirchi? Biladiganlarimni bitta o'tirishda o'rgata olmayman. Sabish, erkaklarni ovlashga o'zing ustasan-ku? Ilhomni ham jinni qilib qo'ygansan-ku? Buni senga dars o'tishi nimaga kerak? Kasbdosh ekanmiz-da. Ilhom nima ish qilgan? Yuk mashina haydagan. Narkotik tashigan. Men
kambag'al yigitlarni, kriminalga aralashganlarni o'ramayman. Hajja qanaqalarni o'rarkansiz? Bilaylik. Boylarni. Hisobida million dollari borlarni. Meni kulishimga, yonida bo'lishimga bitta uy, bitta mashina hadya qiladiganlarni. Menga qara. Unaqalarni qayerdan topasan? Topaman. Surishtiraman. Keyin qo'lga olaman. Sendan o'rganadigan narsalarimiz bor shekilli. Bir boshidan boshla. Ha, oting nima edi? Dostlar, video burada dayandı. Çünkü siz hele kanalımıza abone olmamısınız. Kanalımıza abone olan kimi video yeniden devam edecek. Növbəti hissəni izləmək için kanalımıza abone olun. Hali bularni ham rosa o'ynatmasam. Nozi, qornim ochdi. Yur, bu narsa yeylik. Yo'q, uyda ojon ovqat qilib qo'yganlar, o'shani yeymiz. Ha? Aqling kirib qoptimi? Yo'q, o'smay. Qanday insof kirib qol senga? O'tgan safar ko'chani ovqatidan keyin ko'nglim behuzur bo'ldi. Ha? Uni ustiga pulimiz ham tejaladi uydagi ovqatni yesak. Ish qilib sen rostla meni xotinimmisan? Dadajonni so'rashim kerak bor-ku. Shu menimcha uyingga borganingda adashib, egizak seningni meni uyimga jo'natib yuborishdi-yu. Zita va Gitaga o'xshabmi? Shunaqa. Xo'p, qaysi Nozima yaxshiroq ekan? Xo'p, endi qara. Oldingi Nozima uyiqchi, dangasa, asab buzar. Nima? Yo. Qanaqa? Demoqchi emas. Xunuk ekan. Yo. Ko'rsatib Sen qo'yaman, qanaqa noto'g'ri eshitding. xunuk. Yo, unaqa demadim. Azimjon. Azimjon. Bo'ldingmi o'g'lim? Ha? Xo'sh. Pasportimni olibman. Qara. Chemadaning qani? Chemodan nima kerak? Voy, sen bir kun ketmayapsan, inson. Baraka topkur o'qishga ketyapsan. Yo, bilaman dada. Hozir chemodan sudrash monada qolib ketgan. Shu sumkaga hamma kerakli narsalarni soldim. Mabodo nimadir kerak bo'lib qolsa, o'sha yerdan olaman. Bu gaping ham to'g'ri. Qara. Pasportingni olaymi? Oldim. Oliygoh hujjatlarini, Oldim. o'qishga topshirish hujjatlarini. Hammasini oldim. Hammasi sumkaning ichida. Men ham tayyorman. Ha? Sen qayerga? Men ham Azikni kuzatgani aeroportga chiqaman. Qo'ysen-chi, uyda o'tirgin. Voy, unaqa qilmang. Dada, mayli borursinlar. Xudo xolisa aniq o'qishga kirsam, keyin meni ko'rgani ham o'qishga boradilar. Xudo xolasa bolajonim, xudo xolasa. O'g'limni ko'rdingizmi? Opasini yaxshi ko'radi. Mayli. O'g'ling uchun ko'ndim. Kech qolmaylik. Ketdik. Xo'p. Xo'sh, Yandex chaqirdim. Jahongir, Labbe. aniq shu uymi? Ha, adashmasam shu uy. Qani chaqirchi.
Nega ochmayapsan eshikni? Oyi, keling, shu eshikni ochmay qo'ya qolaylik. Bu nima deganing? Nega ochmaysan? Oyi, shu paytda kim kelishi mumkin? Manzilimizni hech kimga bermagan bo'lsak. Sutchidir, balki qo'shnimizdir, qizim. Sutchi ertalab keladi-ku, oyi. Bunaqa paytda hech kim bizni yo'qlamaydi-ku. Namuncha qo'rqding, qizim? Qaltirama. Bor, o'zim ochaman. Xonangga kiraver. Militsiya bo'lsa-chi? Militsiya bo'lsa nima? Uyda yo'q deyman. Eshikni ochmayman. Bo'pti, bor, kiraver. Bor, qizim. Xo'p. Bu nimaga keldi ekan? Uyga kirgizsam nima bo'lar ekan? Uf, yana janjalmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, o'sha boylarni qanday qilib ovlagansan? Bu taktika. Juda ham qimmat turadi. Shunchaki hammasini aytib bera olmayman. Har qalay informatsiya pul turadi. Agarda men o'rgatsam, evaziga nima olaman? Xotirjamlik. Bu yerda senga hech kim teginmaydi. Meni himoyamda bo'lasan. O'zim senga qarab turaman. Bular ham senga bosim qilishmaydi. Dostlar, video burada dayandı. Çünkü siz hele kanalımıza abone olmamısınız. Kanalımıza abone olan kimi video yeniden devam edecek. Növbəti hissəni izləmək için kanalımıza abone olun. Evaziga bilganlaringni o'rgatasan. O'rganib olib, keyin fikringdan qaytib qolmaysanmi? Gapim gap. Bu yerda meni hamma biladi va hurmat qilishadi. Kelishdik. Yaqin orada advokatim meni olib chiqib ketadi. Lekin ungacha juda ham ko'p narsani o'rganishga ulgurasan. Nima kerak sizga? Uyingizga kirgizasizmi? Hozir kirgiza olmayman. Qancha ishingiz bo'lsa, shu yerda gaplashamiz. Kechirasiz, Oyjon? Bu kuyovni ham osonada kutib oladimi? Yana janjal qilgani keldingiz-a? Agarda shunga kelgan bo'lsangiz, ostonadan qaytib ketavering. Manzuraxon bilan gaplashgani keldim. Manzura uyda yo'q-ku? Kap-katta ayol. Aldash yaxshi emas. Ichkarida.
Maylimi xotinim bilan gaplashmasam? Mayli emas. Uni siz bilan gaplashadigan gapi yo'q. Ajrashgansizlar-ku. Meni unda gapim bor. Baraka topkur. Men qarang, bizni tinch qo'ying. Keting bu yerdan. To'xtang. Men yaxshilik yuzasidan keldim. Maylimi? Nima? Yaxshi muomalaga arzimaymanmi? Bundan yaxshisiga ham arzimaysiz. To'xtang. Iltimos, jahlimni chiqarmang. Chaqiring qizingizni. Yo'q dedim-ku sizga. Manzura uyda. Mendan bekinib o'tiribdi. Boshimni qotirmang. To'xtang. Meni qani yuring-chi. Voy. Qani Manzura? Qoching. Qani Manzura? Kirmang uyimga. Manzura, qayerdasan? Manzura. Senda joziba bor ekan. Kuzatib o'tiribman. Ko'z qarashlaring boshqacha. Biz qanaqa qarayapmiz? Nima? Sen ko'z bilan o'qishni bilasanmi? Bilaman. Odamni ko'zi uni ichki dunyosini ko'rsatib turadi. Ko'zidagi ifodani o'qiy olsangiz, ko'p narsani hal qilasiz. Dars o'tishi nimaga kerak? Assalom. Shuning ham sizdan ovchi chiqmaydi. O'ljasiz. Alfonslarni qopqoniga pop bitib tushasiz. To'g'ri. Alfons eriga uyini berib, qamalib o'tiribdi. Bo'ldi qil. O'sha marazi chiqsam o'ldiraman hali. Aslo. Uni o'ldirish kerak emas. Jazolash kerak. Qizlar, nimaga bunaqa agressiyaga berilasiz? Jahl odamni aqldan ozdiradi. Agressiyaga berilmasdan o'ylab, xotirjam ish qilish kerak. Ichki xotirjamlik. Odam ba'zida o'zini qo'lga ola olmaydi-da. Ichidan nimadir qaynab keladi. Shunda nima qilish kerak ekan? Qaranglar. Bitta chuqur nafas olaman. Nafasni og'zimdan chiqaraman. Keyin faqat yaxshi narsalar haqida o'ylayman. 5 soniyadan keyin o'tib ketadi. Sinab ko'ramizmi? Ko'ramiz. Qani Manzur? Yo'q. Qani Manzur? Yo'q dedim-ku. Manzur! Meni tinch qo'yasizmi yoki yo'qmi? Tinch qo'ymayman. Qachon qutulaman sizdan? Nega orqadan ta'qib qilaverasiz? Manzura, sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Meni sizga aytadigan gapim yo'q. Menda bor. Uyda bo'lish uchun keldingizmi? Oling shu uyni.
Meni tinch qo'ying. Men hammasidan to'yib ketdim. Axir men charchadim. Halovatim yo'q. Men ham tinch yashashni xohlayman. Yoshim katta ayol bo'lib qoldi. Yetar endi. Avvalgidek yosh ayol emasman. Sizni gaplaringizga, asabbuzarlaringizga chidolmayman. Men ham tinch xotirjam yashagim keladi. Axir men ham odamman-ku. O'ttiz 35 yil xo'rliklaringizga chidadim. Endi ko'tara olmayman. Sizdan qo'rqib qochib yurishni ham istamayman. Qamatib yuboraman degan do'qizdan ham charchadim. Endi menga baribir. Qamatsangiz qamatavering. Sen yoshligingda ancha tirishqoq yigit eding. Ushlagan joyingni uzmasdan qo'ymasding. Bunaqa xatolarni qilish senga yarashmagan. Esingdami? Meni kompaniyam bankrot bo'layotganda chet elliklar bilan uchrashuvga jo'natganman. Esla olaysanmi? Esimda. Shunda aytdim senga hujjatlarni imzolab kelgin deb. Esimda. O'shanda biz bilan hamkorlik qilishga norozi bo'lishgan edi. Shunday. Amallab kirib ko'ndirib chiqqanman. Aslida Dostlar, video burada dayandı. Çünkü siz hele kanalımıza abone olmamsınız. Kanalımıza abone olan kimi video yeniden devam edecek. Növbəti hissəni izləmək için kanalımıza abone olun. biz bilan ular hamkor bo'lishga qarshi edi. Shuni bilib turib, seni chet elga jo'natganman. Sababini bilasanmi? Yo'q. Chunki sen o'zingga ishonching baland edi. Boshlagan ishingni tugatmasdan qo'ymasding. Boshqalarning fikrini inobatga olmasding. Hech kimga ishonmas eding. O'zingda qat'iyatlilik bor edi. Qani o'sha qat'iyat Sodiq? Nima xato qilding, ukam? Rostini aytsam, bu darajaga boradimki hech o'ylamagan edim. Ha. Peshinida bor ekan, nima qilay endi? Bunaqa xato qilish kerak emas, bo'ldi. To'xtat. Kelin bilan ajrashdi deb eshitdim. Ha. U bilan oramizda ancha-muncha kelishmovchiliklar kelib chiqdi. Senga maslahatim, kelin bilan yarashib ol. Urushib yurishinglar menga yoqmayapti. 5 kunligimiz bormi, yo'qmi? Bir-biringlarni xafa qilishinglar yaxshi emas. Xo'p. Tushundim usta. Gapim yerda qolmasini? Yo'q, xudo xolisa, yerda qolmaydi. Senga ishondim, ukam. Qayta bu xatolarni takrorlama. Xo'p. Rahmat. O'zingni bos. Men seni qo'rqitgani kelganim yo'q. Bilaman. Siz bu uyni olgani kelgansiz. Oling, marhamat. Yo'q. O'tir. O'tir. Manzura. Sendan kechirim so'ragani keldi. Nima?
kechirim so'ragani keldim. Bilaman. Avvallari johil bo'lganman. Ammo hayot meni tarbiyaladi. O'ylab qarasam, sendan vafodor ayol yo'q ekan. Assalomu alaykum Xosiyat opa. Va alaykum assalom. Voy yaxshimisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Yaxshi kelyapsizmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qayerdan kelyapsiz? Ro'zg'or tashvishida magazinga chiqib, haydachidan oldim. Mendan boshqa dastyor bormi bozor qilishga? O'g'lingiz bor, keliningiz bor. Xosiyat opa. Undan foyda bormi? Kelin jonivor bolaga qarayman deb ertalab kirib ketgancha xonasidan chiqmaydi. O'g'il erta ketib, kechqurun keladi. Ular kelguncha ochdan o'lamanmi? O'zing uchun o'laydim. Hammasi o'zimga qoldi. Qaragan chog'imda shunaqa kerakmidi? Mayli opa, oyoq qo'lingiz but. Xizmat qilsangiz qilibsiz-da, opa. Xudoga shukr, mayli. O'rizgina hamma narsani bahona qiladi. Hali tut balit, hali tam balit, hali po'pa balit. Biz ham bola tuqqanmiz, bola boqqanmiz. Qaynonamizga biron marta bahona qilmamiz-a? Kasalligimizni bildirmasdik. Kasalman kelin oldik deb hayda bormasin deb. Hozirgi yoshlar shunaqa-da, erka opa. Shunaqa. Baribir qon tortarkan. Borgan sari onasiga o'xshab ketyapti. Ovqat qilishni bilmaydi. Ozib-yozib bir sho'rva buyurdim. Sup deydimi, bulyon deydimi, bir-biro qildi bemaza ichi bo'lmaydi. Ha, mayli, sekin-sekin o'rgatib olarsiz, opa. Ha, o'rgatganimcha o'zimda qolmaydi. Tinchlikmi? Kuyovmi? Istamasa yo'qmi mabodo? Hammasi joyida. Hammasi yaxshi. Nima balo? O'ladigan kasalmi? Unaqa emas. Hammasi joyida. Kechirim so'rab qopti-yu. Doim otda yurardilar. Tushib qopti-da. Anu nazokat yaxshilab tarbiyalab qo'yibdi shekilli-a. Shunaqaroq. Battar bo'lsin. Hali meni qizimni ko'p qadriga yetadi. Hozir ham yetib turibdi. Men hammasi uchun sendan kechirim so'rayman. Kechir, iloji bo'lsa. Yo, tavba. Voy, tavba qildim. Buni aniq bir narsasi bor. Bekordan bekorga kechirim so'raydimi? Hazillashmadingizmi? Yo'q. Yoki meni ustimdan kulyapsizmi? Men hazillashmayman. Sen ustidan kulayotganim ham yo'q. Jiddiy gapiryapman. Men sizni kechirim so'rashingizni kutmagandim. Hattoki xayolimga ham kelmagandi. Bilasanmi? Meni boshimdan juda ko'p narsalar o'tdi.
noto'g'ri ish qilganlarim rost. Lekin hammasini javobini berdim. Hali ham beryapman. Seni ayyor dugonang meni boshim bir urib qo'ydi. Ko'zimni moshday ochib qo'ydi. Nazokatga sizni ro'baro qilmaganimda haliyam ko'zingiz ochilmagan bo'lardi. Mana bu qo'l ishlamaydi-da. Ehtiyot bo'ling, opa. Kuchingiz yetmaydi. Yetadi, opa, yetadi. Turing. Aslida sizni ko'zingiz tegdi. Ko'zingiz bor ekan. Iye, o'lgan kelinizni ismini nevarangizga qo'yasizmi? Nima qilibdi? Yana kimlardan kechirim so'ramoqchisiz? Bo'l hech kim qolmadi. Odam o'lishidan oldin hammadan kechirim so'raydi deyishardi. Voy, otam qaraydi. Bosaymi? Bosaymi? तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय बैक यूट्यूब चैनल। तो आज हम टेली प्राइम के कुछ बेसिक डिटेल बताऊंगा, जैसे सेल परचेज की एंट्री किस तरह किया जाता है और रिटर्न जब होते हैं ना, सेल का रिटर्न और परचेज का रिटर्न, तो मैं दोनों आपको डिटेल में बताने वाला हूँ, एक एक स्टेप किस तरह से किया जाता है। ठीक है, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखें। बाकी तो वेलकम टू माय बैक यूट्यूब चैनल। ठीक है, तो फाइनली हम गेटवे ऑफ टेली ओपन कर लेंगे। उसके बाद हम एक नया कंपनी बनाएंगे, पुराने वाले को रहने देते हैं, एक न्यू फ्रेश कंपनी बनाते हैं। फिर उसके बाद आपको एक एक स्टेप बताऊंगा। क्रिएट कर लेंगे। क्रिएट पे जाने के बाद हम एक कंपनी का नाम चूज करेंगे, जैसे मैंने प्राइवेट लिमिटेड इंटरप्राइज कंपनी सिलेक्ट किया है। ठीक है, आप अपने हिसाब से जो भी आपको सही लगे उस कंपनी का नाम रख देना। बाकी यहाँ पे आप जीएसटी नंबर डाल देना, मेरा वाला ही सेम डाल दो, आप, कोई दिक्कत नहीं है। के बाद वाउचर पे आ जाएंगे, पेमेंट रिसिप्ट पे, और हम एक कैश रखेंगे। अपने बिजनेस में कैपिटल डाल रहे हैं कितने रुपए, तो हम अब कैपिटल का लेजर बना लेंगे। कैपिटल अकाउंट, कैपिटल अकाउंट के अंडर में कैपिटल अकाउंट ही आएगा। ठीक है, कॉन्ट्रा से हम बैंक बैलेंस अपने जैसे अकाउंट्स में हम पैसे डालते हैं, तो कॉन्ट्रा A4 से बैंक अकाउंट, बैंक में पैसे जा रहा है ना, तो बैंक वाले हमेशा ऊपर रहते हैं डेबिट, और मतलब जहां से में पैसे जा रहा है तो क्रेडिट। ठीक है, कैश जा रहा है बिजनेस बैंक में, क्रेडिट हो गया। ठीक है, अब मैं आपको परचेज का बिल बना के दिखाऊंगा, किस तरह से परचेज का बिल बनते हैं। पार्टी नेम सिलेक्ट कर लेंगे। सन्ड्री क्रिएटर होगा। ठीक है, सन्ड्री क्रिएटर। उसके बाद हम जीएसटी नंबर डाल देंगे यहाँ पे, जो भी जीएसटी नंबर है। आप नहीं भी डाल सकते हो, आपकी मर्जी है, लेकिन मैं डाल ही देता हूँ फिर यहाँ पे। ठीक है, जीएसटी नंबर डाल दिया हमने और इसे सेव कर देते हैं। अब हम परचेज, जैसे लोकल परचेज @18% का हम बनाएंगे। ठीक है, लोकल परचेज @18%। अंडर में परचेज अकाउंट ही आएगा। यहाँ पे हम 18% ले लेंगे लोकल परचेज। यहाँ पे हम आइटम का नाम डालेंगे। तो मैं कोई सा भी आइटम बना लूंगा, आप अपने हिसाब से बना लेना जो आपको सही लगे, या सेम भी बना सकते हो आप। HSN कोड आप डाल देना।
जैसे मैं पीसेस में सेल करने वाला हूँ तो मैं पीसेस में परचेज करने वाला हूँ, सॉरी। तो हम पीसेस में परचेज करेंगे, पीसेस का डाल देते हैं। तो आप सेम इसी तरह कर सकते हो। 2-3 आइटम बना लेते हैं, फिर उसके बाद बताता हूँ आपको। एक हम केजी वाला आइटम बना लेते हैं, जैसे पेट्रोल केजी में, तो हम केजी में बना लेते हैं, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से जो आपको सही लगेगा, मैं बस एक एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ। HSN कोड जो भी है आप अपने हिसाब से डाल देना, ठीक है। अब यहाँ पे हम GST डालते हैं, CGST GST। तो इनपुट लिखेंगे, क्योंकि परचेज में हमेशा इनपुट लगता है। इनपुट CGST @ 9%, ठीक है। इनपुट SGST @ 9%। अगर हम सेल में करेंगे तो आउटपुट लेंगे, इनपुट की जगह आउटपुट लेंगे, क्योंकि हमें पता लग जाएगा कि सेल के लिए यूज कर रहे हैं या परचेज के लिए यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से जो आपको सही लगे वैसे कर सकते हो, इससे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे ई वे बिल आपको डालना हो तो आप अपने हिसाब से डाल लेना, जो जो रहता है। ई वे बिल नंबर मेरे पे नहीं है, ई वे बिल मैं नहीं बना रहा हूँ। यहाँ पे बेसिक बता दो, रोड यहाँ पे सिलेक्ट होता है, यहाँ पे व्हीकल नंबर, जैसे यहाँ पे ट्रांसपोर्टर ID आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। इसको मैं यहाँ से हम डेबिट नोट Alt F5 से आप डायरेक्ट डेबिट नोट पे भी जा सकते हैं, बाकी आप F10 से भी जा सकते हैं। तो मैं डेबिट नोट नंबर डाल देता हूँ 1, ओरिजिनल नंबर, ठीक है। यहाँ पे हम लेजर सिलेक्ट कर लेते हैं, जैसे लोकल परचेज रिटर्न @ 18%, ठीक है। अब यहाँ पे मैं रिटर्न कर लेता हूँ, जैसे कि
अब मैं चेक कर रहा हूँ जैसे कितने रुपए मेरे को देने हैं, किस किस पार्टी को देने हैं, तो आप चेक भी कर सकते हो यहाँ से। जैसे आपको नए नए हो, आपको नहीं पता किससे कितने रुपए लेने हैं, किससे कितने रुपए देने हैं, तो यहाँ पे पेबल और रिसीबल, ठीक है। रिसीबल मतलब आप किस तो हेलो गाइज, यहाँ पे मैं एक कंपनी बनाना सिखा रहा हूँ, किस तरह से कंपनी बनता है टेली प्राइम में। और जनरल वाउचर और कॉन्ट्रा वाउचर और सेल परचेज और जनरल वाउचर का 50 क्वेश्चन है, जिसमें आपको बताया गया है। एक एक क्वेश्चन को आप ध्यान से देखें किस तरह से है और मैच करें, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक वॉच करें।